Urganch shahrining Al-Xorazmiy ko'chasida Gentra avtomashina haydovchilari yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzib, ya'ni transport vositasini o'z boshimchalik bilan qayta jihozlanganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarining haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ushbu haydovchilarimiz transport vositalarini ishlab chiqargan korxona tomonidan ko'zda tutilmagan chiroqlarni o'rnatganligi hamda ovoz kuchaytirgich moslamalarini o'rnatganligi aniqlandi. Ushbu holat Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan transport vositalarining haydovchilaridan shaxsiga aniqlik kiritildi. Bu turdagi qoidabuzarlikni boshqa sodir qilmasliklar yuzasidan profilaktik suhbatlar olib borilib, belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonchasiga qo'yildi. Hurmatli yurtdoshlar, yo'llarda harakatlanganda belgilangan qonun qoidalariga va yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlaringizni so'rab qolamiz.